Assalomu alaykum aziz do'stlarim. Bugun men sizga tarixiy muhim hodisalardan biri haqida ma'lumot bermoqchiman. Mana yangi yil arafasida chindan ham sehrli bir kun yaqinlashmoqda. Ertaga 2020-yil 21-dekabr kuni Sohibqiron yuz beradi. Ertaga butun dunyoga mashhur bo'ladigan farzandlar, qudratli va ustun hukmdorlar tug'ilishi mumkin. Biz ertaga shunday tarixiy voqeaga shohid bo'lamiz. Sohibqiron nima o'zi? Sohibqiron so'zining ma'nosi. Sohibqiron so'zining arabcha saodatli, zafarli, g'olib ma'nolari bor. Ilmi nujum astrologiyada va afsonalarda Zuhra, Venera, do'stlik va mehr-muhabbat tug'yonlarini inom aylaguvchi, mushtari Yupiter, omad u iqbol, muzaffariyat u shodiyonalar sayyorasi deb ta'riflanadi. Shu ikki sayyoraning bir burchida uchrashgan vaqti saodatli lahzalardir. Uni Qiron deydilar. Shunday vaqtda tug'ilgan bola o'sha Qiron sohibi hisoblanadi. Bunday bolaning baxtli, ulug' martabalar egasi bo'lishi oldindan bashorat etiladi. Sharq mamlakatlarida hukmdorlarga beriladigan sharafli unvon. Amir Timur Ko'ragon ham ushbu unvonga musharraf bo'lgan. Sohibqiron xayrli birlashuvning hukmdori. Sohibqiron turkiy islomiy davlatlarda g'olib hukmdorlarga qudratli va ustun hukmdor ta'rifini berish uchun ishlatiladigan sifatdir. Bu so'z arabcha sohib va yaqinlashmoq, yaqinlashish ma'nosini bildiruvchi so'z birikmasidan iborat. Islom ensiklopediyasiga ko'ra, mushtari Yupiter va Zuhra Venera cho'pon yulduzining bir burchda to'plangan paytida tug'ilgan degan ma'noni anglatadi. Ushbu sifat xayrli, qutlug', baxtiyor, toliy baland, omadli, har doim muzaffar, g'olib va jahongir hukmdorlarni ifodalash uchun ishlatilgan. Qiron arabcha karn so'zidan yaqinlik, bag'rikenglik, ikki sayyoraning va xususan Zuhra va mushtariyning bir burchda teng kelishi degani. Qiron deb ikkita yulduzning bir xil burchda va bir xil darajada joylashuviga ham aytiladi. Ikki qutlug' yulduz bo'lgan mushtariy va quyoshning qironi bir burchda turishi Qironi Sa'dayn, ikki saodat qironi deb nomlanadi. Agar bir podshoh taxtga chiqqan paytida shunday bir qiron sodir bo'lsa, o'sha podshohga Sohibqiron, qiron sohibi nomi berilardi. Sohibqiron to'rtta qilich taqqan. Sohibqiron iborasi Amir Timurni ifodalovchi sifatdosh bo'lsa-da, ushbu konsepsiyaning islomgacha Eronda va Pahlaviy adabiyotida tarixiy zamini uchraydi. Tarixchi Ali Mustafa Ustaning ta'kidlashicha, Sohibqiron jahonni zabt etgan jahongir degan ma'noni anglatadi. Shu ma'noda dunyo shu paytgacha atigi 3ta jahongirni ko'rgan: Iskandar Zulqarnayn, Chingizxon va Amir Timur. Mo'g'ulistonlik fors tarixchisi Aloviddin Atomalik Juvayniy har bir epoxaning sohibqironi bo'lganligini va epik afsonaviy qahramonlar haqida gapirgan. Ular yaxshi jangchilar va adolatli qahramonlardir. Keyinchalik ba'zi sohibqironlarga maxtiy xususiyati ham qo'shilgan. Sohibqiron iborasi garchi u kishi xayrli birlashuv paytida tug'ilmagan bo'lsa-da, sulton va hukmdorni ulug'lash yoki xushomad qilish uchun ishlatilgan. Ma'lumki, Amir Timur 1336-yil 8 yoki 9-aprelda xayrli bir Yupiter va Mars birlashuvi paytida tug'ilgan. Aslida Timurning Movaraunnahrdan Shimoliy Hindistongacha Turkiyagacha bo'lgan keng tuproqlardagi hukmronligi, yurishdan yurishga yugurgan kuchli armiyasi va yengilmas qiyofasi Timurni Iskandar va Chingizxon bilan tenglashtirgan. Boshqa tomondan Timur shafqatsizligi Mars bilan ham mashhur. Iron, Islom, Turk, Mo'g'ul hukmronlik an'analarining vorisi bo'lgan Timurning xarizmatik shaxsiyati Islom dunyosida doimo taqlid qilinadigan obraz edi. Iskandar va Chingizxondan keyin Timurni xarakterlovchi sifatga aylangan Sohibqironlik nomi 16. asrda Usmoniylar va Safaviylar kabi Islomni himoya qiluvchilar deb da'vo qilgan imperiyalar tomonidan foydalanib kelingan. Sohibqiron deb e'lon qilingan ba'zi hukmdorlar Uzun Hasan, Boburiylar hukmdori Shoh Jahon, Fotih Sulton Mehmet, Yavuz Sulton Salim va Qonuniy Sulton Sulaymon edi. Sulton Sulaymon 1494-yil 6-noyabrda Mars va Yupiter birlashuvi bilan tug'ilgan.
Demak, sohibkiron ma'nosini va uning tarixini bilib olgach, endi uning astrologik ma'nosini ko'rib chiqamiz. Sohibkiron 20 yilda bir marta sodir bo'ladigan Saturn-Yupiter birlashuviga berilgan nom. Astrologik ma'lumotlarga ko'ra, buyuk rahbarlar, qudratli odamlar sohibkiron davrida tug'ilganlar. Suv burchlarida buyuk payg'ambarlarning tug'ilishi haqida xabar berilgan. Masalan, 571-yilda Chayon burjida Saturn-Yupiterning birlashuvidan keyin payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam tug'ilgan. Demak, bugungi kungacha 2000-yilda Buzoq burjida va 1981-yilda Tarozi burjida birlashuv bo'lgan. Qovg'a burji bilan boshlanadigan ushbu 40 yillik davr bilim va texnologiyalarning aqldan ozgandek rivojlanib ketishi, fantastika filmlaridagi ko'plab texnologiyalar hayotimizga kirib keladigan bir davr bo'ladi. Ushbu davrlarda butun dunyoda qudratli rahbarlar paydo bo'lgan va bu davrda ham shunday bo'ladi. Ushbu birlashuv 1800-yillardan beri tuproq burchlari, tog' ichkisi, buzoq va sumbula burchlarida bo'lgan edi. Xuddi shu guruhda 200 yil davom etgan ushbu sikl endi havo guruhlariga o'tadi. Boshqacha qilib aytganda, tuproq asri o'rniga bilim asri boshlanmoqda. 1981-yildagi sohibkironga nazar tashlaganimizda, u Tarozi burjining 5-chi darajasida sodir bo'lgan. 1981-yil iyulda tug'ilganlar va 1981-yil 1-avgustdan 1982-yil 24-yanvargacha tug'ilganlar natal xaritalariga ko'ra katta lider bo'lish imkoniyatiga sohib insonlardir. Endi 2020-yilda uchrashadigan Saturn va Yupiter sizga nisbatan kuchli ta'sir qiladi. Agar sizning natal xaritangizda Qovg'a va Tarozining ilk 10 darajasida planetalar mavjud bo'lsa, 2020-yil sohibkironi sizga bevosita ta'sir qiladi. Bu sizga ijobiy ta'sir ko'rsatadi deb ayta olamiz. Chunki sizning DNKngizda sohibkiron bor. Ushbu birlashuv Qovg'a epoxasining ilk qadamlari bo'ladi. Shu ma'noda axborot va kompyuter texnologiyalarining va ushbu sohadagi kasblarning kamida 200 yil davomida juda muhim o'rin tutishini aytishimiz mumkin. Albatta, eng muhimi esa 2020-yildagi Qovg'a sohibkironidan keyin astrologiyada ham katta sakrash yuz beradi. Uran ham kvadrat tashkil qiladigan ushbu birlashuv butun dunyoda erkinlik harakatlari kuchayishini va xalq harakatlari dunyo kun tartibini egallashini ko'rsatadi. Yashab ko'ramiz endi. Sohibkiron haqida va uning kunimizdagi astrologik ma'nosini to'liq bilib olmoqchi bo'lsangiz, ushbu videomning 2-chi qismini tomosha qiling. Do'stlar, agar sizga videolarim yoqsa, obuna bo'ling, klass bosing va ushbu muhim hodisani yaqinlaringizga tezroq ulashing. Ko'proq odamlarning ko'rishiga harakat qiling. 2-chi qismda ko'rishguncha.